Yerdan balandligi. Mana bu qo'y. Qanaqa 90. Obunachilar, bittadan layk bosib, otangga rahmat. Olg'a yazini bos deb tursa, bundan ham yengil qo'yamiz. Bundan ham sindirib beraversan, bundan ham zo'r zo'rlarini chiqib. Mana bu yerda qo'ylar, qanaqa qo'ylar bular? Qo'ymi bu, tuyami, do'stim? Bu ikkita sigir kelgan, shunaqa. Mana buni qarang, yungini qarang. Ikkita sigiri bor. Yaltirab turibdi. Afg'onlar, ashna. Do'stim, bu ham sotiladimi? Bu sotiladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum akalar, ukalar. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, ukalar, mana xudo xohlasa bugun sizlarga yaxshi manfaatli video bo'ladi degan umiddamiz. Qo'ylarni mana zo'rlari bo'g'izlardan keldi. Akalar, ukalar, shoshilib talash tortish olaverasizlar. Xo'p, akalar, biz video syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha arzonchi optimchi deb nom olgan Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Akalar, bugun hafta kunimizga chorshanba, 31 dekabr 2025 yil. Xudo xohlasa bugun narxlarni bomba qilib, o'zimizni do'stimiz yangi yilga подарка lari bilan do'stim Zakirjon chiqarib berdilar. Zakirjon do'stim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Murodjon, keling. Assalomu alaykum, obunachilar. Kirib kelyapti yangi yillaringizlar. Zakirjon do'stim, xudo xohlasa qo'ylarni zo'rdan olib kelibsiz bugun. Yakuniga qo'ygan, yakunini olib kelyapmiz. Подарка lari bilan qilib berasiz o'zingiz. Mana, akalar. Подарка bo'lmaydi-yu. Do'stim, bu yerda son nechta? Juda ko'p ekan bu yerda. Общий soni bir 80 ta bor, ashna. Общий soni 80 ta. Soni. Bu yerdagi soni? Bu yerda 36 ta sovliq, bir dona qo'chqori bor. Bir dona qo'chqori bor. Ash qo'chqori ko'rsataylik. Qo'chqor ham shular ichiga ketaveradi, a? Buni oxirida kelishamiz, ashna. Bo'ldi, mana qo'chqorni bir obunachilarga bir qator ko'rsatamiz. So'z isboti mana, akalar. Ikki tish. Bo'ldi. Mana, do'stim, xudo xohlasa bularni endi bo'yini nechaga beramiz? Rivojdan 85, ashna. 85. Plyus minusga olishaversin. 85 plyus minusga Ketaveradi. olishaverasizlar mana. Qo'chqorniki balandroq bo'lsa kerak, a? Qo'chqor 90 oshiq, ashna, 95 ga boradi qo'chqor. Qo'chqor 95 ga borar ekan, akalar, ukalar. Yelim hisob kelgan naqlari ekan, mana, akalar, ukalar, bemalol ko'rasizlar. Ashna, eng qizig'i bor bularda. Ha, Hammasi xudo xohlasa yangi yilga подарка si bilan bo'ladi. Подарка si bilan narx sindirib berasiz, do'stim. Mayda bodom gullari bor ekan, ishqibozlari aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, do'stim, yeb ishlari sinovdan o'tdi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa bir hafta yana sinomog'i bor. Xudo. Yana bir hafta sinab olishaveradi bemalol, a? Yuzlari oq, mana. Chiroyli qo'ylar ekan. Do'stim, xudo xohlasa bular nechinchi qoringa bo'g'oz? Bular birinchi, ikkinchi, uchinchi, ikki tish, to'rt tish, olti tish. Aksariyat to'rt tishdan. To'rt tishdan o'rtacha. Mana, akalar, bemalol ko'rasizlar. Xudo xohlasa simjum variantlari ham bor ekan. Mana. So'z isboti bilan bo'lsa, bittasi tishini ochib ham ko'rsatib. Ko'rsating. Mana, to'rt tish qo'y. To'rt tish ekan. Bu bittasi, mana. Qo'lga kirgan u. Mana, to'rt tish qo'y. Mana, akalar, bemalol ko'rasizlar. Bo'yni ochib bo'ladi. To'rt tish toza. Mana, akalar. To'rt tish qo'ylar ekan. Aksariyat qo'y to'rt tishdan, ashna, bular hammasi. Qorin tashlab qo'ygan, shu chiroyli hammasi, mana yelimlari ko'chib qo'ygan. Ajoyib chiroyli qo'ylar ekan, mana yuzlari oq, oq yuz. Xudo xohlasa ishlaringni bu yerda bitirib berishadi, do'stim. Kelib ko'ramiz deganlarga lokatsiya tashlab berasiz. Ayib, behijolat, ashna. Lokatsiya tashlab berasiz. Xo'p, доставка larimiz qayergacha? Доставка miz, oshna, yangi yilga подарка Samarqandgacha. Har safar Samarqandgacha qilib berasiz. Vodiy bo'ylab, bu safar Samarqandgacha, oshna. Xo'p. Bundan keyin yana partiya qo'ylarimiz bo'ladi? Bor, oshna. Mana. Bo'ldi. Yelinlarni ham ko'rsatib qo'ying. Mana Ana shuna. akalar, yelimlari ko'chib qo'ygan. Endi obunachilarni ko'p kutmaylik, do'stim. Qisqa manfaatli video bo'lsin, qisqa Ha. bo'lsin, bir maza qiladigan video bo'lsin, odamda ko'rganda ham, oshna. Mana, akalar. Narxlarni qachon qo'yib berasiz, do'stim, endi? Yangi yilga. Oshna, biz qo'yni maqtamaylik. Ha. Qo'y o'zini o'zi O'zini o'zi maqtasin, Biz narxida buni hammasi aylanib hech kim qo'yni nima qilmaydi, narxini kutadi. Qo'yni ming maqtovganingiz bilan qo'y mana shu qo'y. Shunday. To'g'risi, narxi qiziqtiradi hammani. Mana, akalar. Chiroyli. Xudo xohlasa bozordan arzon qilib qo'yib berasiz. Do'stim, men kecha bozorga bordim, bu qo'ylarni to'g'risi Sotdingizmi? Ha, bozorda ko'rdim, bozorda videosini ham qildim. O'sha bozorda 100 ming, 200 ming emas, 500 mingdan arzon bo'lsa, keyin telefon qilsin, bo'lmasa telefon qilishmasin. Bozorda to'g'risi shu qo'ylarni 9 million deyishdi. 9 million deyishdi. 9 million deyishdi. Men shu qo'ylarni men o'zimda nimamda bor, YouTube kanalimizda joyladim. Xudo xohlasa. 9 million demasangiz kerak siz endi. Hamma uyda qimmat, uyda qimmat deydi. Uyda arzon. Hozir savdo bor, uyda bo'lib ketdi oshna. Akalar, kelinglar, mayda sarasini tanlamanglar. Sarasini tanlamanglar. Nechta olsa, bittani ikki kishi bo'lib olaman desa ham berilaveradi oshna. Mana akalar, Qo'ylarni ko'rsatib. Juda chiroyli. Xudo xohlasa arzon qilib. Narxini endi qanchadan qilib beramiz endi do'stim? Hammasi bir totarga bo'lsa. Bir joyga bo'lsami? Ha. Oshna 7,5 million, 8 million, 7 million ham yo'q oshna. Undan ham pastga berasiz. Undan ham pastda. Hammasini bir joyga olishsa o'rtoq 6,5 million. 6,5 million so'mdan ekan. 6 million 500. Mana akalar. Narxni do'stim sindirib berdilar mana. Qaydan qo'l tushab olib, na baraka qilib, u videoni uzaytirgani kerak yo'qda. 6,5 million so'mdan bir joyga olishsa oshna. Mana akalar, bemalol ko'rasizlar. Akalar, ukalar, hozir biz video olyapmiz. Bizni xizmatlar mutlaqo bepul. Hech qanaqa misol blogerga, misol siz bloger pulga chaqirsangiz, o'shani ham orasiga tiqasiz, to'g'rimi? O'shancha yengilroq. Ha, bo'lyapti. bizni kanalimizda bo'lgani uchun mana Boshqa yengilroq bloger bo'lyapti. chaqirsangiz $100 oladi. Sizlar sal Shunday. tekinroq uchun o'shancha qo'ydi narxi ham arzonroq qo'yiladi. Mana akalar. Расходi yo'q. Dumbalari osilib ketmagan. Dumba boshlari, oyoq qo'llari juda chiroyli qo'ylar mana. Do'stim, endi bu aytgan narxingizdan ham xayri bormi, yo'qmi? Yana xayri bor. Siz Yana xayri bormi? To'xtang degan osh o'tib beraman oshna. Joningiz sog' bo'lsin. Murodjon obunachiman. O'sha Baraka kanalidan telefon qilyapman deyishsa bo'ldi oshna. Mana, joningiz sog' bo'lsin. Do'stim, endi qanchadan o'tib berasiz endi buni? Qanchada o'tib beray? Ya'ni u sizdan-da u. Sizda u. Siz Yo'q, endi qanchada men o'tib obunachilar beraman nomidan. desangiz, ana anchada o'tib beraman. Aytaman, yangi yilga подарка deyapman. Do'stim, endi bir kishiga bu ko'plik qilishi ham mumkin. Bitta narx ayting mana. Men qarang, bitta narx ayting. Kuchuk bo'lmadi deganda bir 10 ta yoki 8 ta olishsin. Yengil tushib bering narxini tushib bering yengil. 6,5 milliondan bitta yoqsa ham, ikkita yoqsa ham, 10 ta yoqsa ham tanlab olish. Ha, 6,5 tanlab olishga 6,5 million. 6,5 milliondan. 6,5 dan. Agar 15 ta 20 ta olaman desa 200 ming so'mdan kam beryapti. 200 ming so'mdan kam ekan mana 6 akalar. million 300 ming so'm mashina. 6 million 300 ming so'mdan. Bu yerda o'zi Soni 35 ta. Soni 35 ta. Qo'chqori bor. Bitta qo'chqori bor. 34 ta. Ha? Ha. Mana qarang, yangi yilga подарка. Agar hammasini bir joyga olaman deyishsa, mana bu qo'chqorimiz bepul. Qo'chqor ham bepul ketaveradi ichida. Bepul. 34 ta sovliqqa pul sanashadi, mana bu qo'chqor bekor. Mana akalar. Mana. Qo'chqor juda ajoyib mana. Mana 34 do'stim ta qo'y. ko'hrayda turibdi. Qo'y kichkina qo'y emas. Ya bu qo'y. Oshna o'zi katta bunaqa katta qo'chqorlar YouTube'da telefonda kichkina ko'rinadi. Shunday. Katta qo'y. Katta qo'y. Yana bitta Kichkina gap ko'rinadi. ko'rinadi. Kimdir buni halindaqa bir kanalni rivoji uchun yo'q narx qo'yyapti, unaqa emas bizda oshna. Realmi? Realni shunday telefon qilishsa ishlarni bitiramiz. Bir xil bola qo'yyapti, arzon qo'yyapti-da, u qo'ylar sotilib ketdi deyapti. Bizda Ha, unaqa shunday emas bo'lyapti. oshna u. Mana akalar. Kelib ko'rishda ham maslahat beraman sizlarga. Qo'y bittasini ko'rish olsin. Sim jo'nagan-a? Qiziqtiradigan yeri mana o'rtoq hammasini. Mana yosh, hammasi yosh. Mana yosh variantlari ekan. Narxlarni mana yo'lda qilib berdilar. To'g'risi, realni bozorda ham men videoga qilgan, video olganman. Bemalol ko'raverasizlar bu Tortib chiqsangiz o'zimni kanalimda mana. Ko'rib tush. Qaysi birini tortib mana tishini ko'rsating desangiz ko'rsatilaveradi. Takroriy video qilib beraverasiz. Berilaveradi bitta. So'raganlarga pastda nomerlarda Telegramlar bor, takroriy video ham qilib beraveradilar. Xo'p, do'stim. Boshqa xayr bo'lmaydi? Telefon qilsin, hamma narsani xayri bor, ishlarni bitiramiz. Telefon qilishsa yana xayri bor. Yana xayri bor. Yana xayri bor ekan mana akalar. Mana akalar, ukalar, xudo xohlasa ko'raverasizlar bemalol. Kelib ko'ramiz desalaring, lokatsiya tashlab beriladi. Takroriy videolar ham bo'ladi agar so'rasalaring. Xudo xohlasa mana yelimlari ko'chib bo'lgan, hammasi qorin solib kelgan chiroyli qo'ylar. Akalar, ukalar, bizda endi ikkinchi partiya. Akalar, ukalar, bizda ikkinchi partiya. Qora kashtanlari mana ajoyiblari, mana yiltirlari akalar, mana yungilarga bir e'tibor berasizlar akalar. Xudo xohlasa bular ham naq bo'g'ozlari. Mana chiroyli, chiroyli, ajoyib, ajoyib qo'ylar. Mana akalar, bellarni qaranglar qo'ylarni. Og'ir qo'ylar emas, suyagi uzun. Birinchi partiyada hech qanaqa kam joyi yo'q. Do'stlar, xudo xohlasa bularni ham yebichlari hamma yo'g'i sinovdan o'tgan, ha? Bir haftaga birinchi partiyadan kuchlik bu qo'ylar. Bular kuchlik. Bular kuchlik. Qora qo'y ishqibozlariga mana. Kashtan ishqibozi ham bor bari. Mana kashtan ishqibozlariga. Do'stlar, bular hammasi bir xil ekan o'zi, ha, почти. Oshna. Voy, mana buni qaranglar. Mana shu Mana qo'yni akalar, ko'rganlar hamma yiltir. mashina 6 ta, 8 ta deydi mana shu qo'y, to'g'rimi? Yungini qaranglar, akalar. Ikki kishi akalar. Aytyapmiz, oshna. O'ta yosh ekan. Qo'yni maqtamaymiz, o'rtoq. Qo'y o'zini o'zi maqtasin. O'zini o'zi maqtasin, qiziqtiradigan narxi, o'rtoq, hamma joyda. Mana bu ayirlarni ko'rsat. Mana, akalar. Mana, oshna. Voh. Bo'ladi, mana. Buni bo'ylarini 85 dan dedingiz. Плюс минус ga olishaveradi. Yeb ishlab, xudo xohlasa, sinovdan o'tgan. Qo'yni qonini qarang. Mana qo'ylar. Osilyotibdi. Qo'ylar. Kema bo'lib. Do'stim, qo'ylar bu o'zini o'zi maqtasin, biz maqtamaylik. To'g'ri. Kimlargadir bu yoqmaydi, biz maqtasak, qo'ylar mana o'zini o'zi maqtasin. Narxini buni yana ham sindirib berasiz, do'stim. Buni, oshna, bunday-da, sariqlardan kam joyi yo'q. Shunday, bo'y basti teng ekan. Kam joyi yo'q. Yoshi ham har tomonlama. Shunday. Bo'ldi, buni ham 6,5 million, unaqa 7 million yo'q emas. 6 million 300 ming so'mdan. Shunday, birinchi partiyani o'zi. Bir xil qo'y. Mana, akalar. Xayrini qilib berasiz, do'stim. Birinchi partiyadan ikkinchi partiyaga har safar xayri bo'ladi. Oshna, 100 ming desam bachkanalashadi, 200 ming so'mdan kam. Dangal dangal tushib yuraverasiz obunachilarga. 6 million 100 ming so'mdan, oshna. Bunaqa dangal tushmaydi qo'yga, oshna. 6 million Foydasi ham, ziyoni ham 100 ming, 200 ming. 100 ming so'mdan ekan. Akalar, 6 ukalar. million 100 ming so'mdan, oshna. Do'stim, meni ham gapimni oling endi bir. Siz gapingizni ming tilloga olib qo'yyapmiz, oshna, bu narxni. Do'stim, 58 dan berishsa-chi? Yo'q, oshna, unda biz ham 58 dan. sotib olamiz, bizga dehqonchilik emas, biz ham har bittasiga pul sanab kelamiz, oshna. Videoni tugatib qo'ymaylik, yana jicha o'tadigan joyi kelib qoldi, o'rtoq. Yana ham? Yana o'tib beraman. Реальный ommaviy, oshna, bunday реальный, bular piar qilyapti, boshqa qilyapti emas. Bu yerda meni tanigan odam biladi, mana shu yerda ko'rgan odam ham unaqa ish qilmaganman shu paytgacha. Mana bu qo'lim, oshna. Shunday kelib qo'limni qisib, "Zokirjon, man qo'yingda hammasini oldim" desa, 5 million 900 mingdan emas, 5 million 800 ming so'm. Mana bor aka, mana. 5 million 800 mingdan ekan. Mana, akalar, ukalar. Do'stim, mana bu yerda qo'ylar qanaqa qo'ylar bular? Qo'ymi bu, tuyami, do'stim? Bu ikkita sigir kelgan, oshna, qayga. Mana buni qarang, yungini qarang. Ikkita sigiri bor. Yaltirab turibdi. Afg'onlar, oshna. Do'stim, bu ham sotiladimi? Bu sotiladi. Ha. Bu kimga sotiladi, aytaymi, oshna? Bu yoshlarga sotilmaydigan qo'y, to'g'risi. Do'stim, shuni ham bir ko'rsatsak bo'ladimi? Ko'rsatamiz, hozir olib chiqaylik. Oshna, Ha. mana qo'y. Aytdim-a videoni bosh sizga, bu ham sotiladimi deganimizda, bu qo'y yoshlarga sotilmaydi. To'g'risi, bizda ham qurbonlarga. Bu hoji otalargami? Hoji otalarga deb pensiyani yig'ib qo'yib, nima qilsam bo'larkan mana shu pensiyamni deb shu o'tirganlarga bu. Hoji buvalar, mana Hoji ko'ringlarchi. bobolar. Ha, telefonga ham sig'mayapti, bu uzoqdan olyapman juda. Mayda Juda uzoqdan sig'maydi, olyapman. oshna, qo'y afg'on 100ga 100. Mana afg'on Ketib qoldi. Yungini qaranglar, mana yungini Eng qizig'i, yaltirashini, junini qo'yar. yiltirgan ekan. Mana shunday qo'y sakkizta qari deydi. Ha, shunday. Mana qo'y to'rt tishga Mana, endi akalar. yuryapti. Juda yosh ekan a bu. Ikki tishda. Mana bu yer yana bitta bor ekan a. Sherigi bor. Tishini ko'rsating uni ham. To'rt tish. To'rt tish ekan, mana, akalar. Shu gavdasiga endi qo'zidan chiqyapti, oshna. Bu qo'ylar. Qo'ydi Juda mana. Yosh varianti ekan, mana, akalar, ukalar. Endi buni qanday qilib bir yangilik qilib berasiz endi yangi yilga? Buni, oshna, bundayda bir yaxshi qo'y kelib qolibdi deb unaqa 1000 dollar, 2000 dollar, 1500 dollar unaqa narx yo'q, oshna. Ikkovini shu hoji bolamga beraman. Go'shtlarni qaranglar, Mana. yuzlarni qaranglar. Qirg'iziston sirg'alari bor ekan, mana. Mana, oshna. Qulog'i ham, do'stim, 20 chiqsa kerak buni. 20, ikkovniki ham 20, oshna. Quloq boshini Qo'ydi qarang. to'shini ko'rsating deyapti. Mana. Endi Yiltir ekan, tulab ketayotgan ekan, a? Endi Tulab ketayotgan varianti ekan. Juda chiroyli. Do'stim, endi bir yangi yilga endi buni portlatasiz endi buni. Buni endi unaqa oxirini aytay, oshna. Buni narxini anday qilmay, ikkovini agar bir joyga olishsa, oshna, 10 million so'mdan beraman. 10 million so'mdan. 10 milliondan. 10 million so'mdan. Ikkovini. Mana, akalar. И buni, oshna, necha chiqar ekan, bo'yi necha deb yeyishadi ya. Реально bo'lsin, mana shu qolgan qo'ylarni o'lchamadik. Magaki video uzayib ketmasin deb mana shu ikkovini o'lchab qo'yamiz. O'lchab beraylik, yo'q bo'lsa shuni bo'yini. O'yla. Mana yerdan, mana boshqatdan ko'rsataylik. Yerdan balandligi mana 90 ni baland, 90 ni urib turibdi hozircha. Nargisini ham o'lchamiz. Mana, akalar. Mana, akalar, yerdan balandligi 90 ga beraverasiz, a? 90 ga olsa, oshna. 90 ga. Killasi ham 100 ustida, oshna, bo'ladi. Do'stim, bular ham qora, do'stim. Bu ham qora. Ha. Lekin qo'y bilan qo'yni ancha Ha, farqi qo'y bilan bor. qo'ydi, lekin farqi bor. Men ham qo'y Ancha boqaman. farqi bor, to'g'ri. Ha, men ko'proq arashan boqaman. Xo'p, buni ham ishqibozlari bor. Ha, buni ishqiboz arashandan kuchli bo'ladi, oshna. Buni ham ishqibozlari bor, lekin mendan ko'p so'rashadi. Xo'p, do'stim, endi bunga ham ayrini qilib sindirib berasiz. O'zi 10 milliondan oshna, o'zi 800 dollardan narxini aytyapti. Do'stim, bitta yangilik qilaylik. Shu yerda bitta yangilik qilaylik. Agar mana shu qo'yingiz shularning ichida ketsa, necha puldan qilib berasiz? Agar bir tortarga bo'lsa shularning ichida. Bayda 15 ta. Ha, Bu ikkita bilan 17 ta bo'ladi. Shunday. Ha. Shuni bitta qo'shib yuborsak Bitta qanchadan bo'ladi yani? Magazin narxida bitta ayting. Shularni, bu ikkovini olishsin, и bularni olishsin. Qanchadan ketadi? 17 tasi. 17 tasiga. Lekin oshna ayda bayda yo'q narx. Bitta yangi yilga aksiya qilib qo'yib beringchi. Yilni yakuni. Ha? Ha. Ana ketdi mana shu qo'y. 5 million 800 ming. 5 million 8 ga 5 ketaveradimi? million 800 ming so'mni olib bir maza qilsin. Yil Qo'yni oxirida. qaranglar. Qo'y emas, tuya ekan bu. Mana bunisi ham Oshna 5 million 800. Aksiya, bunaqa aksiya bo'lmagan lekin. Mana qo'yni qaranglar uzunligini. Qo'yni bu yerda yomoni yo'q. Akalar, ukalar, sizlarga Lekin tavsiya qilaman. Ajraydi oshna. Ha, shunday lekin, ha, qo'yda ajrab turibdi, uzunligini qaranglar. Ikkita qo'ydi, bitta qilsangiz teng bo'ladi. U qo'yga. Do'stim, oxirgi yana bitta meni savolim. Agar o'sha bir bilan ikkinchi shu qo'yni olishsa, отдельно olishsa, реально tushib beradiganingiz qancha? Ya uni telefonda kelishasizmi? Ha, sariqlar bilan bu partiyani bir kishi olishsa demoqchisiz. Ha, shunday. Unaqa bo'lsa shunda telefon qilishsin, 100 ming, 200 ming rul o'ynayveradi oramiz. Mana Shunday akalar, uradi. yana 100 ming, 200 ming Ha. tushib berar ekanlar. Hamma qo'y 80 dan bir kishi oladigan bo'lsa, u kelishtirib, o'zlari xayolida yo'q narx. Man anchadan olaman degan narxlardan 200 mingdan kam berishadi. Bu yilga delani yopmoqchisiz. Ha, Delani oxirgi yopib, bu yilgi sezonda Xudo xohlasa keyingi yangi partiyalar bilan nima qilamiz, qadam bosamiz inshaalloh hammamiz. Ana shu. Obunachilarga nima deymiz, do'stim? Obunachilar bittadan like bosib, otangga rahmat. Olg'a gazini bos deb tursa, bundan ham yengil qo'yamiz. Bundan keyin sindirib beraversa, bundan ham zo'r zo'rlarini chiqarib. Mana akalar, Bundan ham ukalar. arzon. Qo'y ko'tarilib ketdi. Emas, unaqa emas bizda. Ha, sizda bir xil turadi. O'tsa-yu o'tmasa bizda narx bir xil. Bir xilda turadi. O'tmay tursa, наоборот, bizniki arzon chiqaveradi. Ha, shunday. To'g'risi. Mana. Telefon qilishsin, 6 millionni pastda sariq qo'yan bormi, 5,5 millionlik sariq qo'yan bormi desa, unaqasi ham bor. O, qo'rag'a Topib berasiz, a? Kichkinalarni bir 20 tacha ajratib qo'yganman. 5,5 million so'mdan Mana kami akalar. ham bunday qilib beramiz. Bu yerda yana qo'ylar bor ekan. 20 tachayda qo'y turib, просто video ko'payib ketmasin deb qo'ydi qisqa qisqa qilib chiqaryapmiz, oshna. Qo'ydi soni ko'p. Do'stim, yil 12 oy qo'y bo'ladi, Qo'y короче. bor, xudo xohlasa. Qo'y topib Qachon berasiz. telefon qilishsa qo'y bor, oshna. Bo'ldi, mana joningiz sog' bo'lsin. Obunachilar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'lasizlar. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Hammamizga ham shunaqa qo'ylardan 100 talab, 200 talab baqish nasib qilsin.